Urganch shahrida o'tkazilgan xavfsiz tun profilaktik tadbiri doirasida asosiy e'tibor qo'pol qoidabuzarliklarga qaratildi. Reyd davomida davlat raqam belgisini o'zboshimchalik bilan yechib olib, tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqargan haydovchilar aniqlandi. Ma'rifatchi ko'chasida xizmat olib qarayotgan vaqtimizda Equinox transport vositasining davlat raqam belgisini o'zboshimchalik bilan yechib olib, boshqarib kelayotgani aniqlandi. Shu to'g'risidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik saqlab turish uchun jarimadan jazo ko'radi. Spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holatda avtomashina boshqargan haydovchilarga keskin chora ko'rildi. Hozir sizda yana tekshiruv jarayonida 0.608 chiqarib turibdi. Ya'ni siz transport vositasini mast holatda avtomashina boshqarib yurganingiz aniqlanib turibdi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 131 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, hurmatli haydovchi. Ya'ni siz spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holatda avtomashina boshqarib yurganingiz uchun. Tushundingizmi? Avtomashina vaqtincha saqlab turish uchun jarimadan qo'yiladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalarini rioya qiling. Ushbu haydovchi bu holatda kimnidir urib yuborib, boshqa haydovchilar hayotiga zomin bo'lishi mumkin edi. Yaxshiyamki, yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan xavfli holatning oldi olindi. Raqamlarga murojaat etadigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan 11 oyi davomida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan 232590 ta qoidabuzarlik aniqlandi. 2841 ta holatda haydovchilar avtomashinani mast holatda boshqarishgan. Viloyat hududida Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda tegishli tashkilot xodimlari bilan hamkorlikda olib borilayotgan xavfsiz tun doirasidagi tadbirlar davom etayapti.